Siz Fakt 24 so'rovini tomosha qilyapsiz. Asalarichilik faoliyati bilan shug'ullanayotgan dehqon va tadbirkor. Qo'yingki, barchamiz uchun muhim yangilik. Yurtimizda asal nektarini bir necha baravarga ko'paytirish imkonini beruvchi asalari daraxtlari o'stirish yo'lga qo'yildi. Bular oddiy ko'chatlar emas, ularni asalari daraxti deb atashadi. Nomi ham uning xususiyatidan kelib chiqqan. Sababi u manzarali ko'rinishdan tashqari gulida juda ko'p miqdorda nektar shira to'plashi bilan ajralib turadi. Aytishlaricha, u gullagan vaqtda uning atrofidan asalari arimaydi va bitta voyaga yetgan daraxtdan 60-90 kilogrammgacha asal olish mumkin ekan. Janubiy Koreya va Xitoyda Evodia nomi bilan mashhur ushbu daraxt urug'i dorishunos Anvar Ibrohimov tomonidan olib kelinib, in vitro usulda ko'paytirildi. Hozirda ushbu noyob daraxt ko'chatlari yurtimiz iqlimiga moslashtirildi. Davlat reyestriga 2026-yilda kiritildi. Haqiqatan ham juda manzarali, undan keyin nektarga boy o'simlik. Dunyo bo'yicha eng nektarga boy o'simlik deb hisoblasa bo'ladi. Daraxt tez o'sadi va bo'yi 8 metrdan 15 metrgacha yetadi. Mayda, oq va xushbo'y gullari juda chiroyli manzara hosil qiladi. O'zida katta miqdorda kislorod ajratadi. Eng muhimi, daraxt 4-5 yilda gullay boshlaydi va turiga qarab iyundan oktyabrgacha gullab turadi. Gullash davrida esa haqiqiy asalari markaziga aylanadi. Bitta guldasida bir vaqtning o'zida 20 tagacha asalari ishlab, kuniga taxminan 3 kilogrammgacha nektar yig'iladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, asalarilar 1 gektar maydondagi daraxtzordan 6-8 tonnagacha nektar yig'ishi aniqlangan. Tasavvur qiling, 20 kilo asal olish uchun asalari 10 millionta gulga qo'nish kerak. Hozirgi sharoitda endi hadeb tabiatdan olurgandan ko'ra biz endi bizning shiorimiz, taklifimiz joylarda asalariga oziqa bo'ladigan mahsulotlarni ekish kerak. Avgust oyigacha shu o'simliklarni shunday qilib ekish kerakki, mavsum davomida asalari oziqa bazasi bilan ta'minlangan bo'lsin. Ta'riflanganidek, bu daraxt nafaqat asalari yetishtirishda muhim manba, balki o'zining go'zal va xushbo'y gullari bilan ham atrof muhitga alohida joziba beradi. Endilikda yurtimizda ham asalari daraxtzorlarni kengaytirish mumkin.